İkinci yangiligim nima edi? Assalomu alaykum qadrli do'stlar, charchamayapsizlarmi? Bugun sizlar bilan NODIR unboxing kanalida ko'rishib turibmiz. Juda ham katta tanaffusdan keyin, ya'ni YouTube uchun 4 hafta juda ham katta tanaffus hisoblanadi, lekin bitta narsadan xursandman. Shu vaqt davomida bir kunda bo'lsa ham podpischiklalar soni minusga ketmadi, faqat plyusga bir kunda 40 ta 50 ta qo'shilib turibsizlar. Baraka topinglar. Hammangizdan Alloh rozi bo'lsin. Xo'p, endi keladigan bo'lsak, nimaga bunaqa bo'ldi? Hayotdagi shaxsiy tashvishlar, boshqa muammolar, telefon bilan bog'liq muammolar bo'ldi. Shu sabab video qo'ya olmadik. Buning uchun hammangizdan uzr so'rayman. Xo'p, keladigan bo'lsak, sizlarga ikkita yangiligim bor. Ma'qul ko'rsanglar ikkinchisini qilamiz. Birinchi yangiligim, O'zbekistonda telefonlar narxi 15% ga ko'tarildi va yana shu xabar bor. Yana 20% ga ko'tarilishi mumkin ekan telefonlar narxi. Xalqqa iloji boricha itarish harakatida, baraka topinglar, bosinglar gaziga, xalq ko'taradi hammasini qachongachadir. Xo'p, endi keladigan bo'lsak, ikkinchi yangiligiga mana shunaqa bir taklif bor. Agar rozi bo'lsangiz, sizlar rozi bo'lsangiz, shu ishni qilamiz. Bizga kirmagan modellar bor, bizga kirmagan brendlar bor. O'sha telefonlar haqida, masalan, Vivo, Oppo modellari, boshqa modellar kirmaydi bizga. Olib kelishmaydi nimagadir, sotilmagani uchun bo'lsa kerak, menimcha. O'sha modellarni telefonsiz, ya'ni telefonni olib kelmasdan videolarni ko'rib, internetdagi ma'lumotlar asosida video tayyorlashimiz mumkin, yangiliklar tayyorlashimiz mumkin. Sizlar xo'p desanglar shu ishni qilamiz. Yo'q, telefonsiz bizani boshimizni og'ritmagan deydigan bo'lsanglar, bu ham muammo emas, videoni qo'yaveramiz. Xo'p, endi keladigan bo'lsak, bugungi videoning asosiy mavzusi Samsung Galaxy A20s modeli bo'ladi. Bugun sizlar bilan shu model haqida gaplashib o'tamiz. Xo'p, bizda doim shunaqa bo'lgan, ya'ni esingizda bo'lsa, birinchi A50 kelgan, keyin A40 kelgan. Bu yerda ham birinchi A30s keldi, keyin A20s kelyapti. Mana korobkani ochamiz. Bu yerda telefon haqida ma'lumotnomalar va garantiyali taloni bor. Telefon doimgidek Samsung 3 ta tilda ma'lumotnoma beradi. Ingliz, rus va o'zbek tillarida va bu yerda garantiyali taloni bor. Bu bizga hozircha video davomida kerak bo'lmaydi boshqa. Telefon zo'r. Hozircha zo'r. Bu yo'g'ini gaplashamiz sizlar bilan. Xo'p, bu yerda emailkasi, emailka bilan bog'liq ko'plab savollar tug'ilyapti. Emailka bu oy davomida, ya'ni oktyabrdan noyabrdan dekabrgacha bir oy davomida hozircha ro'yxatdan o'tkazilishi ekan. 1-dekabrdan keyin narxi chiqqan 44 ming so'mga adashmasam bitta telefonni ro'yxatdan o'tkazish. Bu bizga nima foydasi bor? Oddiy xalqqa foydasi nima deganda, telefonlar o'g'irlansa top berishamiz. Bu mish-mish. Agar boshqa tarafidan olib qaraydigan bo'lsak, bu soqol qilishdan boshqa narsa emas, menimcha. Xo'p, telefonni USB Type-C 3 15 vatli tezkor quvvatlash funksiyasiga ega bo'lgan quvvatlagich. Telefonni sim karta qo'yadigan joyini ochish uchun vilka yoki skripka desanglar bo'ladi va bu yerda telefonni quloqchini, ya'ni naushnik o'rnatilgan. Shu aytganimiz Samsungning eng to'xta naushnigi, Samsung bo'lgandan beri bor bu dizayndagi naushnik. Kimdir aytadi, 10 rubl turadi, san nima do'stam bilan naushnik deb. Million rubl tursa ham sizga noqulay bo'lsa, bu narsa 1 tiyinga qimmat hisoblanadi, boshqa narsa emas. Siz Samsungning tarafini olishingiz befoyda, buning uchun men bilan talashishingiz. Xo'p, telefon dizayniga keladigan bo'lsak, A20 dan nima farqlari bor degan savollar tug'iladi. A20 dan farqlari, birinchidan telefonning eni ham, bo'yi ham har taraflama A20 dan katta bunga qaraganda va orqaga 3 ta kamera qo'yilgan, ya'ni kameraning soni bittaga ko'paygan. Va displeyni aytadigan bo'lsak, displeydagi piksellarning soni 720 ga 1560 ta. Erinmasanglar, o'rtoqlar bilan joylashib piksellarni sanab chiqsanglar bo'ladi bemalol o'tirib va 1 mm ga joylashtirilgan piksellarning soni 264 ppi, bu ham juda ham kam. Xo'p, endi telefonni ichki xususiyatlariga o'tadigan bo'lsak, dizaynda boshqa o'zgarish yo'q. A20 bilan deyarli bir xil. Endi bu yoqqa o'tadigan bo'lsak, telefon protsessorlarida, video kartalarda o'zgarish katta. A20 ga nisbatan, ya'ni A20 da esingizda bo'lsa, Exynos 7884 qo'yilgan edi. Bu Samsung o'zining protsessori, bu yerda Snapdragon 14 nanometrli, Snapdragon 450 qo'yilgan. Albatta, Snapdragon hozirgi kunda smartfonlarning protsessor bozorida eng yetakchi kompaniya hisoblanadi. Video kartasiga Adreno 506 o'rnatilgan, 8 yadrli protsessor o'rnatilgan. O'z navbatida aytib o'tishim kerak bu narsani. Xo'p,
Endi telefonni batareykasiga keladigan bo'lsak, telefonda 4000 mAh batareyka o'rnatilgan. Biz o'zi Xiaomi'ning ishida bo'lsa tanlashimizga sabab uni narxini arzonligi va batareykani stabilligi, ya'ni batareykani uzoqroq yetishidi. Samsung bu borada bemalol bu yog'iga Xiaomi bilan tashlashishi mumkin. Ya'ni batareyka borasida o'zi yetib oldi. Ya'ni quvvat sarflashi, tez quvvatlanishi borasida Samsung bemalol hozir Xiaomi bilan raqobat qilyapti. Oldin bu narsada ancha orqada edi. Bu narsani ustida ishlab va nihoyat bu narsani uddalashdi, xudo xolisa. Xo'p, o'yinlarga keladigan bo'lsak, PUBG Mobile'da telefon 1 soat davomida 17% quvvat sarflayapti. O'yinni eng past grafikada ochib beryapti, ya'ni o'ynaydiganlar biladi ekranning sifatini. Bu telefonimizda eng past grafikada ochib beryapti. Bu narsa albatta ko'zni og'ritadi, ko'zni charchatadi. O'yinda qotmayapti desa ham bo'ladi. Ya'ni qanaqadir baribir bunaqa protsessorli telefonlarda qanaqadir joyda qotishli bo'ladi. O'zim kuchliroq telefonni o'ynab ko'rib, bunda o'ynab ko'rganimda farqini albatta sezdim. Farqi bor, juda ham katta farqi bor. Har tarafdan farqi bor. Xo'p, Call of Duty'da nimagadir ko'proq quvvat sarflanadi. Grafikani hisobiga bo'lsa kerak, juda ham katta multifilmni qo'yishgan. Ko'pchilik PUBG o'ynaydiganlardan so'raganda Call of Duty haqida ijobiy fikr bildirishmadi. Undan ko'ra o'sha o'zimni PUBG'ni o'ynab yuraman deyapti. Xo'p, Call of Duty'da 1 soat davomida 20% quvvat sarflayapti va YouTube'da 1 soat davomida 7% quvvat sarflaydi telefonimizda. Xo'p, endi telefonning xotira turlariga keladigan bo'lsak, telefonda 2 xil xotira turi mavjud. 3x32 va 4x64. Bizning qo'limizdagi telefon 3x32 lik xotira turi va bozordan 4x64 ligini ham topsanglar bo'ladi. Menimcha kelsa kerak, bundan buyog'iga hamma narsa ro'yxat bilan kelayotgani uchun menimcha bu narsa ham bo'lsa kerak. Telefonning kamerasiga keladigan bo'lsak, telefonning kamerasi narxiga nisbatan yomon emas, yaxshi ochib beryapti. Faqat kengroq 8 mm kadr olganingizda o'zi hozir kameradan ko'rasizlar, sinaganingizda sifati pastroq, ya'ni ranglarni o'lik rang qilib beryapti. Chiroyli yashil, to'q yashillarni ochiq yashil qilib rangni o'ldirib beryapti, baraka topsin. Bu narsa albatta minusga ishlaydi, lekin telefonning narxidan kelib chiqadigan bo'lsak, yomon emas. Sizlar bunaqa professional kadr ololmaysizlar, bunda olish imkoni yo'q. O'shaning uchun narxiga nisbatan yomon emas. Telefonda 3 ta kamera bor, 13, 8 va 5 megapiksellik kamera. 13 megapiksellik kameramizning diafragmasi 1.7, 27 mm burchakda tasvirga oladi. Ikkinchi kameramiz 8 megapiksellik kamera, diafragmasi 2.2 va ultra wide, ya'ni 13 mm burchakda kadrga oladi. Buni hozir sizlar tasvirda keyinroq ko'rishingiz mumkin bu narsani. Va uchinchi kameramiz 5 megapiksellik kamera. Tasvirni sifatidan bilsanglar bo'ladi. 8 megapiksellik kamerada olingan kadr tasvirni ko'rasizlar, sal xiralashdi, rangi sovuqlashdi, ya'ni o'zini jozibasini sal yo'qotdi rangda. Bu narsa prosta qulaylik uchun, kengroq kadr olish uchun kerak bo'ladi xolos. Kamerada stabilizator yo'q, bo'lishi ham mumkin emas o'zi. Bunaqa arzon modellarda, arzon model bo'lmaydi, $180, kichkina pul emas hozirgi kunda bitta o'zbek uchun. Bunaqa modelda stabilizator bo'lmaydi va telefon faqat bir xil kashrada, ya'ni Full HD da sekundiga 30 ta kadr oladi. Boshqa hech qanaqasiga videoni sifatini o'zgartira olmaysiz, ya'ni 4K yoki undan pastga tushirib olmaydi. Faqat Full HD da sekundiga 30 ta kadr olish mumkin va zaminli kadrlarni ham qila olmaysiz bu modelda. Avval A20s modelini kech paytda olingan kadrlarga keldi. Ko'rib turibsizlar o'zingizlar. Rasmlarni ham ko'rdinglar. Bu yerda to'qroq yonyapti lampochka, lekin bizga sal oshroq sariroq ko'rsatib beryapti. Naryoqdagi lampochkalarni ko'ryapsizlar, xira bo'lib ketyapti tasviri. Telefon qimillaganda o'zingizlar ahvolni mana hozir ko'ryapsizlar. Lampochkalarni izlarini ko'ryapsizlar. Sifatli kamerada unaqa tasvir qolishi kerak emas. Ya'ni kadrni izi qolish kerak emas. Bu yerda o'zingizlar mana kadr qimillaganda ahvolni ko'rib turibsizlar. Biz kech paytda Toshkentda adashmasam Suzuk ota yangi qurilgan, Suzuk ota yangi qurilgan emas.
remontdan chiqqan, rekonstruksiya qilingan masjidimiz. Kech payt qushlar sayrab turibdi, sizlarga eshitmayapti menimcha. Chiroyli manzara va sovuq havo. Kamera haqida shu kech paytdagi kadrlar mana shunaqa ko'rib turibsizlar. Bu yerda men o'zim hozir qanaqa ifodalar berishni bilmayman. Lampochkaning rangi bundan sal to'qroq yonyapti hozir ayni paytda. Kamerani живой fokus, ya'ni portret rejimiga keladigan bo'lsak, ko'rib turibsizlar, selfie kamerada kurtkani orqasidagi fonni xiralashtirmagan, xiralashtirsa qiynalgan kamera desam bo'ladi. Asosiy kameraga keladigan bo'lsak, portret rejimda bolani soqolini ko'rib turibsizlar, o'zi avtomatik ravishda qirib olgan, britva vazifasini bajaryapti bu kamera. Rasmga qo'shib olgan bolani soqolini ham o'zingizlar ko'rib turibsizlar. Bu ham bitta kamchilik deb bo'lmaydi-yu. Shunaqa sifat narsa desa ham bo'laveradi bemalol. Telefonni narxiga keladigan bo'lsak, telefonni narxi bizning Malika bozorimizda $180 turibdi. So'mda aytadigan bo'lsak, vahimali qilib aytadigan bo'lsam, telefon narxi 1.701 ming so'm turibdi. Bu yerda telefon o'zining narxiga arziydimi degan savol bor. Hozircha sal qimmat. Hozircha deganim sababi bizda shunaqaki, telefon ko'p yoki kam sotilishiga qarab narx o'zgaradi. Agar ko'p sotiladigan bo'lsa, telefon narxi patologga yaqin kelib qoladi, ya'ni ko'tarilib ketadi. A50 bilan yoki Redmi Note 7 bilan bo'lgan narsalar bunga yaqqol misol bo'la oladi. A50 joyida $270 ham sotildi. Hozirga kelib bu narsaning narxi $225 yoki $235 tushdi, ya'ni $35 farq qilyapti. 3 oylik farq bilan shunaqa narx tashlayaptiki, bu narsadan bilib olsanglar bo'ladiki, telefon narxi albatta tushadi, ya'ni 160, 170 yoki ikkalon o'rtasida telefon narxi tashiydi. Hozir ham telefon narxi yomon emas. Bemalol olsanglar bo'ladi. Yana bitta narsa, telefon qo'lda ushlashga noqulay, ya'ni ayollar ushlab ishlatishga noqulay. Erkaklarga farq yo'q. Masalan, Note 9 ni ham tutib yuribmiz. Deyarli bir xil, mana ko'rasizlar, Note 9 bilan telefonni o'lchamlari. Bu borada o'zingiz qanaqa telefon tutasiz degan savolga ham javob bera olmayman. Hozir ayni paytda ko'rib turibsizlar, mana telefonni farqlari, o'lchamlari deyarli bir xil Note bilan. Bu degani juda ham katta telefon degani.